Qizlar, dunyoni go'zallik qutqaradi. Albatta, sizlarga гель душа larni ko'rsatacakman. Bunda dimmasi. Bundan ko'rinishi keladi. Dimmoz bo'lib ketib turadi o'zi. Buni narxi 26 ming so'mdan. И bu 50 ming so'm. Buni esa dimmozi. Ko'rinishi ham dim chiroyli, mo qaranglar. Видно. И buni ham ko'rinishi dim chiroyli. Ichindagi gullarini qaranglar buni, nima qaranglar. Ichida gullari bor, ko'rdingizlarmi? Esa dimmozi bu 50 ming so'm. 59 ming so'mdan ekan. И bunda boshqachasi ham bor, buni sori. Buni ham isi dimmozi, shirali. O'zim oldim. Keyin bunda yana birisi bor. Подарка ga ham zo'r bo'ladi. Mana qaranglar, ko'rinishlari bir chiroyli. Ichindagilarga qaranglar, munjiq yurganga o'xshaydi. Islar ham dimmozi 70 ming so'mdan. И bunda bu гель душ imiz dim zo'r, tanani yoldiratib ham turadi, блеск li. Dim xurshatib turadi, tanangizni yoldiratib turadi. 38 ming so'mdan, qizlar.